Shoshmay turing, dadasi, hali uyga kelasiz. Jahlim chiqsa yomonman, juda yaxshi bilasiz. Shoshmay turing, dadasi, hali uyga kelasiz. Jahlim chiqsa yomonman, juda yaxshi bilasiz. Mingta qo'ng'iroq qilsam, bittasini ham olmay, SMSlar yozasiz, radarga tushib qolmay, SMSlar yozasiz, radarga tushib qolmay. Mingta qo'ng'iroq qilsam, bittasini ham olmay, SMSlar yozasiz, radarga tushib qolmay, SMSlar yozasiz, radarga tushib qolmay. Non yopdim sizga desam, перевал da patir deb, tong saharda boraman, uxlovur sen xotin deb, tong saharda boraman, uxlovur sen xotin deb. Deydi yo deydi, yana nima deydi, перевал patirlardan oboraman deydi, Akmal do'lta patirlardan oboraman deydi. Deydi yo deydi, yana nima deydi, перевал dan qurtoblar oboraman deydi, перевал dan qurtoblar oboraman deydi. Sen yaxshi ko'rgan Pepsi oboraman deydi, ya 2 litr 1 litr oboraman deydi. Salomat bo'linglar. Uzoq manzillardan yaqin manzillarga yaqin qilguvchi mana shunday telefonlar hamisha ishlab tursin. Xudo xohlam nasib qilsa yurtimiz omon bo'lsin, tinch bo'lsin. Har bitta xonadonlarda fayz va baraka bo'lsin. Erkaklarimizga Allohim omad va saodatlikni yorqin qilib bersin. Har doim durru gavharlarini Allohim har bir xonadonga yog'dirib tursin. Har bitta juft halol er xotinlar farzandlar bilan baxtli, taxtli bo'lib, chiroyli hayot kechiraylik. O'zbekistonimiz hamisha gullab yashnasin. Salomat bo'linglar.